Behayo ko'zlardan avratin yopgan, pokiza iymonning lazzatin totgan, johillik libosin ortiga otgan, biringiz opamsiz, biringiz singlim, sizga jannat bo'lsin. Muslima singlim, ziynatlar yopilgan, liboslar uzun. Gunohni ko'rsangiz, yuzingiz mahzun, bu holga guvohdir, hatto tunu kun, biringiz opamsiz, biringiz singlim, sizga jannat bo'lsin. Muslima singlim, johillar tosh otar, ko'zlarin qisib. Har yoqdan poylabon, jimgina pisib, beparvo yurasiz, yuzingiz to'sib. Biringiz opamsiz, biringiz singlim, sizga jannat bo'lsin. Muslima singlim, fidoi sodiqsiz, jigaringizga. Vafodor yordirsiz, kuyovingizga. Mehribon onasiz, farzandingizga. Biringiz opamsiz, biringiz singlim. Likey.